Bozorgacha Aka. mana shunga расход. Aka, insof sayin baraka. 1 million so'mga misol uchun Ayting bersa, 1 million. Mana yoshi katta odamlar bor. Xarajati bor. Keling bu bitta. Bitta potani berib qo'ying. Ya. Unaqa серьезно. Qaradan sen ham baraka topsin. Shunday 35 deyapti be, bobo. Biza 34 dedik. Ketdi baraka. Bering. Bitta, ey, bitta degan savdo. Unaqa qilmanglar. Ha, bobo. Ketdimi? Vaqtida keldi. Va qaytarmang. Baraka. Ber baraka, Bering baraka, mana yoshi katta odamlar mana aytyapti. Bering. Aka, chiroyli savdo bo'lyapti. Baraka. Aka, rahmat. Lekin 35 taga Aka. Aka, unaqa qilmang. Mani hisob kitobim bor, aka. Bering. Aka, 35 ga bo'lsa. Baba, 1 million so'mga talashyapmiz. 1 million. Bo'ldikmi? 500 500 bo'ldikmi? Siz 500 ming bor. Agar 500 500 ga ham ko'nmasalar, Aka, devordan katta borib bering. Yo, tushundim, aka. 4,5 million. Aka, 4,5 million. Yo, tushundim, aka. 4,5 million ketdimi? Aka. Kulma bera, voy voy. Yana qaytar ekanda savdo bu. Ey, 500 ming. Qaytarma, 500 ga. Ey. Ey. Ey, toza. Ey, bu yoqda ekan hamma gap. Siz aytishingiz kerak edi boshida o'zi. Moshin buniki deb. Moshin buniki deb. Mana aka zaklatingiz. Mana shu ukamizga baraka bo'ldi. 34 million 500 ming aka. Shunday. Hujjatlar hamma narsasini chiroyli qilib berasizlar. Bova, to'xtang, bitta chiroyli qilib aytsa. O'qidi endi. Bu yoqqa kelsan, братан, keling bu yoqqa siz ham. Bitta chiroyli qilib. Kunlarga bu mining, qo'ylarga mining hammasi. Allohu akbar, aytganingiz kelsin. E, boringizga shukur, bova. Kubkarim kutib. Va. Ketdi, давай. Hayda.